Bizani prinsessamizani kattaligini ko'rdinglarmi? Peshonalarini agar tushunayotgan bo'lsanglar. Qo'lim bilan tushuntirib berardimu, lablari, burunlari. Kamera bor qo'limda. Ko'zlari ichkari ichkarida. Yaxshi. Katta katta uyg'oq. Yalab yalab qo'yyapti buvisi. Buvisi, adasi, katta qizlari, oyisi kelishgan hammaligi. Mana. Oyijonisi xavotir olib kelibdilar. Так, bola o'smay qolgan, orqada qolgan. Kislorod yaxshi aylanmayapti и suvlari kam deb ham suvlarni ko'ryapsizlarmi? Bizani dunyo dunyo suvlarimiz bor. Mana shu qorani hammasi suv bo'ladi bu jonisi. Xavotir olmang.